Janubiy Afrika Respublikasi İsrail'ni falastinliklarga qarshi genotsid sodir etishda rasman aybladi va payshanba kuni Birlashgan Millatlar Tashkilotining Oliy sudidan İsrail harbiylarini zudlik bilan to'xtatishni talab qildi. İsrail bu ayblovlarni keskin rad etdi. İsrail rahbariyati ayblovlarni qanchalik jiddiy ekanligini tushungan holda sud bilan muloqot qilmoqda. Chunki sud qarori mamlakat obro'siga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. İsrail ko'pincha xalqaro tribunallar va BMT tergovlarini adolatsiz va noxolis deya boykot qiladi. Janubiy Afrikalik huquqshunoslar sud ochilish jarayonida bugungi G'azo urushi Isroilning falastinliklarga 10 yillardan buyon o'tkazib kelayotgan zulmining bir qismi ekanligini ta'kidlashdi. Janubiy Afrika payshanba kuni xalqaro sudda Isroilga qarshi ayblovlarni taqdim qildi va mamlakatni G'azo sektorida falastinliklarga qarshi genotsid harakatlarini sodir etishda aybladi. 2023-yil dekabr oyi oxirida taqdim qilingan 84 sahifalik hujjatda Cape Town Isroil G'azodagi harakatlari Falastin milliy, irqiy va etnik guruhining muhim qismini yo'q qilishga qaratilganligini, 1948-yilgi genotsid to'g'risidagi konvensiyani to'g'ridan-to'g'ri buzganligini ta'kidladi. Janubiy Afrika Oliy sudi advokati Tembeke Ngukai-Tobe xalqaro sudga bergan guvohligida G'azoni yo'q qilish niyati Isroil davlatining eng yuqori darajali maqsadi dedi. Janubiy Afrika o'z arizasida Isroilning G'azodagi falastinliklarga qarshi 8ta harakatini tabiatan genotsid deb ta'kidlagan. Jumladan falastinlik bolalarni ko'p miqdorda o'ldirish, falastinliklarga jiddiy jismoniy va ruhiy zarar yetkazish va ularning guruh sifatida hayot sharoitlarini cheklab qo'yish orqali halokatga yo'naltirish, falastinliklarning uy-joylari va turar joylarini keng miqdorda vayron qilish bilan birga ommaviy ko'chirilishiga sabab bo'lish, falastinliklarni yetarli oziq-ovqat va suvdan mahrum qilish, falastinliklarni tegishli tibbiy yordam olishdan mahrum qilish, falastinliklarni boshpana, kiyim-kechak, gigiyena va sanitariya sharoitlardan mahrum qilish, falastin xalqi hayotiga zarar yetkazish, falastinliklarning tug'ilishi oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlarni qo'llash. Arizada shuningdek Isroil rasmiylari va boshqalarning genotsidni qo'llovchi bayonotlari hujjatlashtiriladi. Seshanba kuni Isroil prezidenti Isaac Herzog Janubiy Afrikaning ayblovlarini qoralab, ularni vahshiy va bemanilik deb atadi. Sudda Isroil Hamasga qarshi harbiy zarbalar xalqaro huquqqa to'g'ri kelishi haqida bahslashishi kutilmoqda. Isroil Tashqi ishlar vazirligi Isroil mudofa kuchlari veb-saytida e'lon qilgan bayonotida Isroil G'azo xalqi bilan emas, Hamas bilan urushmoqda. Biz operatsiyalarimizni xalqaro huquqqa muvofiq o'tkazishga sodiqmiz va Isroil hech qanday joyda Falastin tinch aholisiga zarar yetkazishni istamaydi, deb yozadi. Sud Isroil genotsid qilayaptimi yoki yo'qligini aniqlamaydi. Keyingi og'ir va tuzalib bo'lmaydigan zararlardan himoya qilish choralarini qo'llash uchun yetarlicha asosli yoki yo'qligini baholaydi. Masalan, falastinliklar va G'azoga gumanitar yordam yetkazishni osonlashtirish maqsadida Isroil harbiy harakatlarini cheklash to'g'risida qaror qabul qilinishi mumkin. Haga sudi qarorlari barcha tomonlar, jumladan Janubiy Afrika va Isroil uchun texnik jihatdan qonunan majburiydir. Ammo ijro etish ko'pincha qiyin va imkonsiz bo'lishi mumkin. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashi xalqaro sud qarorlarini bajarish vakolatiga ega. Biroq Amerika Qo'shma Shtatlari kabi veto huquqiga ega bo'lgan davlatlar ittifoqchilariga qarshi bo'lgan kengash harakatlariga to'sqinlik qilishi mumkin. Urush boshlangan 7-oktyabrdan beri Washington BMT Xavfsizlik Kengashining G'azoda o't ochishni to'xtatish bo'yicha ko'plab harakatlarga veto qo'ygan. Qo'shma Shtatlar Isroilning eng yaqin ittifoqchisi, Cape Town esa 2022-yil fevraldagi Ukrainaning Rossiyaga qarshi qo'zg'atgan xuddi shunday sud ishidan foydalanishi kutilmoqda. Ammo bu sud kutilgan natijani bermasligi mumkin.